Yandex taksida Toshkent shahrida ночь da qancha ishlasa bo'ladi? Bugun shuni ko'rib chiqamiz. Bugun уже bitta заказ bajardik. Soatimiz 00:09. Ikkinchi заказ imiz 14 ming so'm повышение bilan tushyapti. Ketdik. Assalomu alaykum, Toshkent. Charchamayapsizlarmi? Start tarifida заказ olganmiz. Hozir 14 ming so'm повышение bilan. Qani, ko'ramiz, necha pul chiqarar ekan. Ikkinchi заказ ni start tarifidan oldik. Nimagadir programmamiz ko'rsatmayapti. Chorsu bozoriga keldik. Uni ustiga сразу komfort tashlab berdim. Komfort kutyapmiz. Yunusobodga. Uchinchi заказ ni olib keldik. Ikkinchi заказ im hali ham ko'rsatmayapti nimagadir. Yunusobodga kelganmiz 25 ming so'mga. 11 daqiqada 25 ming so'm. Komfort tarifida. Повышение avjida, lekin bizga har doimgidek заказ yo'q bu Yandex tomonidan. Yandexga nima chora ko'rish kerak, aytinglar. Xo'p, to'rtinchi заказ ni ham olib kelib tushirdik. Video qilishga успеть qilmadim. Adashmasam 10 daqiqa ham yurmadik, 29 ming so'm bo'ldi. Hozir videoni bir chekkasiga qo'yib qo'yaman. Keyingi заказ imiz komfort tarifidan заказ tushdi сразу. Ketyapmiz. Keyingi заказ imiz Umqo'rg'on, улица Lolazor ekan. Поселок. Ko'ramiz, necha pul chiqarar ekan. Va biz qayergadir keldik. Hop, 15-16 daqiqada 32 ming so'm bo'libdi. Bizga заказ tushadi endi aytdi. Kutamiz. Xudo xohlasa, поселок dan ham bo'sh qaytmayapmiz. Salar tomonga ekan. Fay emas. Hop, ketdik endi. Yana bitta заказ oldik. Qanaqadir ko'rimsiz joy. Ustaxonami, bilmayman, bu tomondan заказ tushgan. Klientga telefon qilsam olmayapti. Shunisi неудобный da. Chaqirishga chaqirib qo'yib chiqishmaydi. Yandexda bir qiziq holat bo'ldi. Klientni 10 daqiqa kutdim. Klient chiqmadi. Achchig'im chiqib, endi ketyapti tursam, endi achchig'im chiqib, поддержка ga yozdim. Сразу Yandex menga свежий промокод berdi. 15 ball 5 soatlik. Yozishimga bir kishi chiqib turib, "Aka, uzr. Chiqolmadim. So'kmaysiz", deb 10 ming so'm tashlab chiqib ketdi. Shunaqa klientlar ham bor ekan. Xudo xohlasa, ночь bugungi смена ni yopdik, akalar. Спасибо за поездки. Bugungi savdoyimiz. Bugun ishni yopdik, xudo xohlasa, 6 ta заказ 135 ming. Orada bitta заказ imizni hisoblamadi 25 ming so'mlik. 7 ta заказ. 7 ta заказ 150 ming so'm bo'libdi.